Xizmatlarimiz mutlaqo bepul. Hurmatli Samarqand ahli, agar siz shahrimizda qad ko'tarayotgan yangi zamonaviy va ishonchli uylardan xonadon xarid qilmoqchi bo'lsangiz, Sherdor Baraka kompaniyasi siz uchun eng to'g'ri tanlov. Biz sizga Samarqanddagi eng ishonchli qurilish tashkilotlaridan keng tanlovdagi xonadonlarni taklif qilamiz. Eng yaxshi qulayliklar bilan boshlang'ich to'lovlarsiz, foizlarsiz bo'lib-bo'lib to'lash yoki qiymati qo'ldan kelgancha naqd orqali xonadon xarid qilish imkoniyatini beramiz. Sherdor Baraka kompaniyasi faqatgina sotuv emas, balkim hujjatlashtirishning yuridik tozaligiga ham to'liq kafolatlaydi. Har bir xaridor o'zini xavfsiz va ishonchli qo'llardaligini albatta his qilmay qolmaydi. Ko'p yillar davomida ko'chmas mulk bozorida o'zini isbotlagan, mijozlar tomonidan eng ishonchli deya baholangan kompaniya siz uchun xizmat ko'rsatishga tayyor. Siz istagan xonadon bizda tayyor. Aytgandek, bizda yangi qurilayotgan xonadonlardan xarid qilgan mijozlar uchun xizmat haqqi olinmaydi. Ya'ni xizmatlarimiz mutlaqo bepul. Batafsil ma'lumot uchun quyidagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling yokida bevosita direktimizga yozing.